Manga qara, o'zi 550 deyotgandi, to'g'risi. Man jahlim chiqib ketib qoldi. 500 beraman deyapti. Manga qara, deyapman, tirikchilik yo'q, yo'q, yuribmiz. Tanishsan, bilaman. Ertaga reklamaga chiqsa, bir narsa qilib beraman desam, yo'q, aka, 500 ga olib qolaman endi. G'alati ishda chiqar. Keyin telefon qilsam, 600 degan sekin 600 ga olib keldim, qalay bo'ldi? Ha, zo'r, aka. Zo'rmi? Ha, xudo xohlasa. Nechi bo'lyapti, qarang. 81 ёмкость Ha, deyodingiz. shunaqa gaplashdik-yu. Ha, qo'rqib ketib, qaltirab qoldi, aka, qo'lim ham. Cho'chimay, aka, bor bering. Hazil, hazil. Ya, bo'ldi, bo'ldi. 81 ёмкость, xudo xohlasa, 128 talik, to'g'rimi? Sim kartali deyapsiz menga. O'sha Elo. yo'q, mana. Nima mana bunaqalik? Ha, eSIM ekan. Shunaqa. 20 so'm o'tib berasiz. eSIMligiga baribir 500 so'rashibdi-yu, to'g'rimi? Story qo'yib yuboraman, jigar, qalay bo'ldi? Olib ketsak bo'lmaydimi o'sha bilan? Bo'ladi, bo'ladi, shunaqa qilsa ham bo'ladi, bo'ldi. Xudo xohlasa, buningiz 600 ga baraka bo'ldi. Ochilmagan, usti ko'rmagan, 128 talik 14 Pro Max. Jigarim, Jennifer Lopez tutganda. Rost aytaman. Ne o'zi sotasiz buni, aka? Jennifer Lopez bilan urushib qoluvdim. E, mana bu o'lib qoladi hozir kulaverib. Yo, Jennifer Lopez bilan urushib qoluvdim, sotib yuboraman. Boshqasi chiqadi. O'tamiz, ushlab turing, xudo xohlasa. Bizdan endi O'tasizmi? Taklif beraymi? Ha, bering, o'taman, aka. Ishonma. Iya, voy, xursand bo'lib ketdim. Bo'ladi, o'ylaydi o'zi. Man lekin ato men ham uylanayotgandim, berardim taklifnoma, aka. Bering. E, men ham uylanmaganman. Tez o'rganar ekansiz, jigar. Ha, voy, aka, конечно. Xohlasa o'qib chiqarsiz. Yo'q, yo'q, o'qib olganman kursni. Qizlar. Ha, aka. Bo'pti, aka, 5 tashi. Blogersiz o'zi, tilla bol. Ha, yo'qmi? Aldamang. 1 2 Makro to'sal 3 uchirishdi. 4 5 600 mana, aka. Baraka, xudo xohlasa. Reklama 600. Yo'q, yo'q, shart emas. Tilla bola, tilla qizlar beringmi? Yo'q, yo'q. Bitta aytib bering. Shart. Tilla bolalar, tilla qizlarmi? Bunaqa chiqmaydi, baribir chiqmaydi. Yo'q, chiqmayapti. O'tirishmandan ketdi. Baraka, Baraka. taraka. Men Charchamang, jon. aslida shu.